Hayırlı akşam. Demek ki özge xos auditoriyaga ega bo'lgan ve tomoshabinlar sevib ko'rayotgan o'g'irlangan niqob shousi yana faizli ve nurli xonadoningiz mehmoni. Biz tayyormiz. Sizchi? Tayyormisiz? Demek bizde tomoshabinlar tayyor ve albatta hakamlar tayyor bo'lishsa boshlasak bo'ladi. Hakamlar tayyormizmi? Ular bilan tanishing. Hakam boshi Halima xonim Ibragimova. O'ng qanot jangchisi. Haqiqiy alp qomat inson. Javlon Shodmonov. Assalomu alaykum. Javlon Shodmonov anonimi, ya'ni odamni kattasi Abdurahmon Mavlonov. Nimasida? O'yla o'rginichi yuzingizga soladi. Bari gapimga kirishmasin, to'g'rimi? Ama ben aydın. Uşançı Allah'a da oturup aldınız mı? Oranı kattı aç. Otken sefer bu cevap da var değil mi bu? Aa, hazırlaşma ettim değil mi? Tülün ailemi kaldı mı kaldı? Aa, pauzada bir koydu. Akademitski pauzada düştüydü. Bugün... Halim abi, o yüzden bugün iz kaldırmasını için kol kapı takıp geldiniz mi? Ha, bu kalama. Maşında oturamam. Ha, bu adam parot kıpasıyla bugün. Vay, çekeğim açıladı. Kuruz. Açıladı. İndemi oturamam ben. İndemi oturamam. Yok ya. No, dur otur. Demek ki hamkorlarımızı izledim otamız. Orient Motors kampanyası hem de Svetlana S. Liboslar uyu. Ve biz başladık. Karşı olayın sahnede. Pul. Pul. 600 akış dolarından. Karşı olayın. Bu korsatı da pulli hem kadro var. Bize ki o katman. İlan kılıp çıkan. Pul kere. Ay, aynen. Oh, o dinle miydi? Sıkırak. Sıkırak. Dikkinge bu tarikatı atma. Rahmet. Sana valla. Vay bu boşidan boşladı. Ha, o çıkan sefer tergenin oğul diyeyim. Olli cahil buladı mı diyeyim Halim? Anı böyle verip gitti yetkiyiz. Ya siz Halim ben oğul diye koyduğunda oğurladınız. Demek karşı olayın. Oğurlengen niqob sahnasida. Birinci iştirakçı. Arslan! Kanı gettik. Arslan! Arslan. Hoş geldiniz Arslan. Ayım gidek koşukça bölgen davırdık. Ay yok ki yok. Assalamu aleyküm. Yana bir bol. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalamu. Rahmet. Uyuz kanakasız. Assalamu aleyküm. Canım ne gelin maddiyiz? Tercih kamaçızı mı uyuz bir haftadan beri? Ya rahmet, böyle bugün sizi kunuz bitti. Bugün yıldızlı onların together. Sizi avlayımız. Siz hemen avlayırdınız, bugün sizi biz avlayımız. Siz ne yapıyorsunuz? Ha, ben ben böyle. Ben işim yok siz böyle. Hullas, bu insanı Asgar hikmeti böyle oturdu. Asgar'ı korup kaldım, gece korup kaldım. Hullas. Razı savol verdi. Asgar, sen misin bu şehir içinde? Sen mi? Yok dedi. Bana bak, o sözü gel. Ben de miydi? Ya, Asgar hemen. Peki, figürü Asgar verot. Asgar'ı okuyor ki. Gece yakşı eti aldınız mı canım Ege? Haha, zor eti aldı. Katta görüştü gece? Gece görüştü mü? Katta? Uç eti olsun. Uçayda eti bu miydi? Ya, ya, eti bu miydi? Aşkı var değil, sana gece Asgar falan. Aşkı bilim illeri Asgar mez değil bu? İlim aldı, değil mi? Parasatmışlar var. Az Asgar mı çıksak? Ya, ben inlemeyeyim özüyle bile. Biz Halim abla, Abdurrahman siz 2 gün içi analiz kabul değil. Halim abla, bir tane maslahat verirsen maile mi? Maile Halim. Abdurrahman hakemge kimliğini soru atıp, o şu an tezkarız neyseyle doğru çıkardı. O sen ya ot açattı ben böyle, ot böyle bu. Siz başla verdiniz şu ottu. Hoş, saval beramız. Saval şart ama, saval bizi aşırı işitken geldi. Hani bugün değil mi, hava uğratını kursa tarifken şey. Hoş, ne mi koşukta yerlap geldiniz? Bugün de...
O'zbekcha qo'shiq. O'zgachami? Raqs ham bormi? Xudo xolisa impro qo'rramiz. Bo'ldi. Demak, Arslondan o'zgacha tarona va birgalikda tomosha qilamiz. Qani ketdik. Yangi yulduzlar jamoasining o'zimiz bo'lajak qorri qizimiz, asal qizimiz. Bugun sening kuning, kuning sening bugun. Yaxshi chiqsa mana kayfiyatim ko'tariladi har doim. Juda chiroyli raqsga tushadi. Rahmat. Sog' bo'ling. Halima opa bir kuni uzr sizni Halimaxon deb o'rgandim, baribir siz yoshsiz-da. Voy! Tengdoshsizlar. Tengdosh, qalban tengdoshmiz. Men ismim Huzayma. Huzayma. O, bu X harfidan boshlangan o'zi yomon bo'lmaydi. Bola jonim, bilasanmi? Tashakkur. Olqishlab qo'yamiz. Faklolari ham bormi qiz? Ha, endi. Qalaysiz endi? Navoiy tinchmi? Navoiy tinch bo'lsa kerak. Toshkent kelib olgandan keyin bilmayman, demoqchi bo'lsan de, to'g'rimi? Nemanda Navoiyni so'rayapsizlar? Ya. Bu raqslar tanish, hozirgi raqslar tanish. Mango guruhini eslatadi bu raqslar. Ha, ana pistani qandoq chaqarlar. Mana u uni tarixi juda. Xo'p, kim? Farux. Farux.
Faruk Rahimov. Faruk mas. Siz yaxshi yuribsizmi? Gapirsam maylimi? Katta yanglishish. Bolalar ham turtdi bo'lib qoldi. Gapirsam maylim. Nima gap? Faruk ham maylim. Adashsam maylim o'tgan safarga o'xshab deying. Sen gapirmang ham. Dilshod deying yana bu. Dilshod emas, men o'tgan safar talat dedim. Ey yo'q, talat emas. Ey o'tgan safar ham Dilshod bir ketmagan. Xo'pda Dilshod chiqdi ichidan, qo'ygan. Aralashmayman. Asabimga tegdi. Bilganini his qilaylik. Bemalol aralashmayman. Mango guruhini eshitasiz, to'g'rimi? Katta yanglishish lekin. Qaysi qo'shiqlarni eshitgansiz? Shoptoli degan shulasi. Ha, ko'p ashulalarni. Ular hammasi mevalar haqida ashulayotgan. Pistana qandoq. Ular o'zi anaqada nimadirda bog'bonlar oilasidan hamma mango. Ularning yo'nalishi bor-da, o'zi shunaqa takoy. Mana shu raqs bilan tanishdi, hozir o'ynadilar, boshdi mana. Xo'sh, nima qilamiz? Ochamiz, Faruq Rahimov. Faruq ochamiz bugun buni. Xo'sh, tomoshabinlar, ochamizmi? Lekin bu mazasi yo'q ovozlarni. Mazasi bo'lmaydi. Nima? Pasga o'tkazib qo'yibsanmi? Yechamizmi? Talatga tortmayapti. Talat nima qildi? Semir ketmagan, yaqinda ko'rdim men talat. Xo'p, hurmatli hakamlar, so'nggi qaror. Faruq. Faruq Rahim. Yanglishish bilan muborakbod etaman sizlarni. Xo'p, battar bo'linglar. Bo'ldimi? Mayli, ochamiz. Sizlarni ochamiz. Aralashtirma. Qani ketdi. Men istoriyani kirdim. Abdurahmon adashganini ko'rishingiz mumkin. Siz nimadan kelib chiqib talat deyapsiz? Nimadan kelib chiqdi? Rano raqsidan o'tkazib beraman. Ey, mango o'qiganmiz dedi. O'tkazib beraman raqs qo'yinot. Endi qas talat qachon bo'lsa hurmatli. Hurmatli hakamlar, sizlar aytayotgan variantlardan ancha yiroq. To'g'ri, yechmay turing hozir. Xo'p, talatligini keltirib bering. Nimadan kelib chiqyapti? Nima keltirdi? Nima mendan so'rayapsiz sizlar? Adashyotgan bo'lsa, aralashmagan bo'ldi. Faruq ochamiz. Puldan quruq qoldi. Faruq deb Abdurahmon, biz ikkiga bir turimiz. Faruq deb ochamiz. Faruq. Faruq Rahimov. Va bu qaror sizlarni 100 AQSh dollari bilan siyladi. Na, qop! Na, qop! Ey! Voy, voy, nancha paketda bu? Qaysoni! Talat, assalomu alaykum. Talat Yo'ldoshev. Ey, nima dedim men? Kim gapirmay o'tiringlar. Voy. Nima dedingiz Abdurahmonaga to'g'ri aytdingiz-ku? Bugun men gapiraman endi. Kemasimdan gapirishyapti. Sa, o'sha katta uni. To'sh Abdurahmon. Stop talking. Ey, mashi Abdurahmon. Aliba xonim, jimi. Yo'q. Bugun men gapiraman endi. Talatmi? Boring, Faruq chiqqanda gapirasizlar. Abdurahmon. Yo'q, o'tdi Abdurahmon. Siz kulmang. Ey, Halim opa. Talatni keltir. Halim opa. Javlon Shodmonov kayfiyatini so'raylik, kayfiyatingiz qalay? Zor. Menda obisan. Var qilganlar. Nima? Bizni nima qildi? Ha? Omisga to'la vardi. To'lagani yo'q, olib ketding, aka, xalq qoldi, tan olib ketdi. Bir bo'ldi, ey. O'zingcha. Bugun menga Talat. Dilshod dursa. Va Talatni bittada ta. Mari boshqa prodaksionni bolasini chiqarmaydi, nima tushunmaysan, musulmon? Talat Yo'ldoshev. Xo'sh Talat, show haqida fikrlaringiz. Umuman niqob ichida yashash hayot qanaqa ekan? Vasha, o'tdi. Birinchisida indiski raqsda rosa qiynaldim. Keyin sekin-sekin o'rganib qoldim. Mana mikrofonlarni ham bemalol tashlab qo'yib gaplashaveraman. Menmi borim? Men maskanchi kiyim bor. Haqiqatda bu realni chiqibdi-da. Go'dali odam bola bo'lib ko'rindi menga. O'zimga mo'sib tiktirdim-da. A, Talatam go'dali bola. Oyil kelib shunaqa bo'lib ketganmi hozir? Talat. Bitta imkoningiz bor. Mana shu mavsumda ixtiyoriy xohlagan paytingizda ishtirok etish huquqi qo'lingizda turibdi. Chunki mana hokimlarimiz sizni noto'g'ri topishdi. Lar demasdan gapirilik, ikkita hakam. Biz o'tgan safar ham lar degan qo'shimchaga ega bo'lganmiz. Maylimmi? Ahmadga bindama yo'qmi 20-20. Adella o'tiring. Iltimos. O'atga stol olib tushsam bo'ladi. Tomoshabinlar, hakamlar parokanda. Vedish, o'atga tushsam bo'ladi. Bo'ladi, o'tiring. Bor, xayr. Qolis, saqlanadi, yoting, saqlanadi. Bugun buguning bilan yo'qol. O'ynamay masalan. Yaxshi bo'l, maskan tepasida o'tkazib qo'yishmayapti. O'l. Voy. Abdurahmon o'zlar topadilar bugun. Talat Rahmat kattakon ishtirok etdi. Talat Rahmat. Ketir pul qoldi. Talat Yo'ldoshev olqishlab qo'yamiz. Pulni bermaymiz. Tashakkur sizga.
Juda sub turganingiz o'g'irlangan niqob shousi, Zo'r TV telekanali, biz davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Farg'onali. Sochi uzun, buramali. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Shilar tinchmi? Ko'rsatuvga kelib qolishingiz qanday yuz berdi? Ko'rsatuvga kelib qolishim. To'g'risini aytayim. Soqol olishim bilan yuz berib ketaverdamiz. Optila, davay deb. Umuman olganda kiyim, dekoratsiyalar. Men to'g'risini aytaman. Sher kiyimini ko'rib, rosa havas qilib, majni olaman dedim, lekin rosa qiyin ekan. Bunda o'ynash qiyin ekan. Plastikadan ko'rsatish qiyin ekan, lekin harakat qildik. Imkon qadar mana 3-chisini topib olishdi. Raqsga tayyorgarlik. Raqsga tayyorgarlik to'g'risini aytsam, men oldindan shu institutda o'qib, bir nimalar olganmiz. Ashrif tisxonada o'zimiz bu narsa qilib, qo'ldan kelgancha muxlislarga yaxshi narsa ko'rsatishga harakat qildik. Sizni g'alaba bilan tabriklaymiz va kelgusida omad tilab qolib, hali lekin sizda yana ko'rsatuvimizda qatnashish imkoniyati mavjud. Hali kelib qolaman, yaxshi, yomon kelib qolaman, kutinglar lekin. Omadingizni bersin, rahmat ishtirok uchun. Biz davom ettiramiz. Ma ettim. Hey. Kim? Mikrofon o'tkazib qo'yinglar. Bu yerga darajaga chiqishmas, Abdurahmon. Kim o'tirdi? O'zingni olding, bitta topganingga. Ha? Ha, indaganim o'zlik kemasimdan taladinglar ekan. TikTok osmonidan tushmasga, TikTok osmoni bu Zo'r TV. Ha, hozir ko'rsatib oboraman, keyin gaplashamiz o'rtoq. Kayfiyatingiz buzildi? Keyingisini chaqir. Kayfiyatingiz buzildi? Kim buzdi? Qanday yo'ldamisiz? Tur ikkalam. Ha, jo'llariga pastga tushaylik. Halima opa, bitta narsani ko'rmay qoldingiz. Kayfiyatingiz kim buzdi desam? Qildi. Yo'q, yana shunaqa. Hozir shunga gap eshitdim. Menga shunaqa qildim orqa borotdan. Hech narsa qilgan. Savoban dushmanimsan de, to'g'rimi? Mani dushmanlarim eng katta xatosi deydi. Menga dushman bo'lganliklaridir. Bilasam. Baribir oddiq kuni ketaman dushmanlik qilib. Topa. Amerikaga ketatilib yopishim. Ke, davom ettiramiz. Arab e'tibor berma u. Muxlislar. Rasimga tushgan. Voy, yaxshi bitta top qo'ydingiz. Qurbonli. Qo'l, Abdurahmon. Oldinga qarab o'tir. Keyingisi faqat Abdurahmon topadi. Oldinga qarab o'tir. Topolmagi. Topolmagi mendan ko'rasan. Voy, zo'r o'tiribsan lekin. Mash topsin, hoz keyingisi topsin, zarlashmaymiz. Demak, tez yordam chaqirib qo'yishimiz kerak nazarimda. Buni suvinglamasam qaroqing. Hoz chaman rasimga tugatib olaylik. Keyingisi. Qarshi olamiz. Qirol sher! Yana sher. Voy, sherbatchalar yig'ilganmi bugun? Hamma sizdan keyin sher bo'lib ketdi. O'zicha. 1. Ol mana. 2. Hali peshanasiga yopishtirib qo'yilib, 1-2 ta do'g'ri. Menga kerak emas, hammasini olaver, Marhum xo'ja. O? Olasiz, bo'l ber muxlislarga. Iso akam chiqyaptilar. E? Iso akam. Yo, yo, to'xta, Abdurahmon deganlari bor. Yulduzli onlari to'g'ri kelgan. Rejissyor aytyapti, chiqarlami, bizdan so'rashyapti. Bilmadi, bizani qo'limiz kaltalik qiladi. Olasiz. Assalomu alaykum, Iso aka, keling, xush kelibsiz Iso aka. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bu oldi qatorda o'tirganlar. Boyli o'tiribdi birinchi qatorda. Ani topqir insonlar. To'g'rimi? Yorvoradi ha. Yorvorayshin. Yorvorayshin nima? Yordamchilarim. Abdurahmon, o'zingni bo'r. Bugun men gapiraman, sizlar jim o'tiring. Abdurahmon. Chunki kelmasimda, kelmasimda. Taladinglar. Abdurahmon. Ha, shu katta Dilshod dedi. Abdurahmon. Xo'p. Abdurahmon. Xo'p bo'ladi dedim. Bola jonim, jim o'tir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Keldingmi, sher? Biz hurmatli hay'at a'zolari, mehmon kelganda sizlab gaplashamiz, iltimos. Menga qara, yaxshi keldingmi desam, sen qirol sheriga qara. Deysin, u hurmatsizlikka kirmaydi masa. Men Marhum Xo'jaga aytdim. Voy. Sherga hech qanaqa husumatim yo'q. Marhum o'z nasibasiga bugun ukulasiga o'xshamabdi. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Beringlar savollar bo'lsa. Ko'kchi mahallalar tinchmi, Oqlon mahallalar tinchmi? Rahmat, rahmat. Iso aka, men siz bilan sahnada
15 gün bitti sanatkarı konserde iştirak etkendim. Sizden yol kırayı pulumuz bulmayandı. Pişkom ketkemiz, duruşbeden rodiften Chilonzorga qarab. Algoritmda turardiz o'shanda. Agar men siz bilan pishkom ketganda aniq esimda qolardi. Pishkom ketganda aniq esimda qolardi. Sizlar nima o'zingizlarda o'zingizlar sokat. Gaplashinglar. Bir tane zayn etishim mumkin. Hurmatli Halima xonim. Siz bilan ustoz san'atkor Mirzabek Xolmedov uylarida ko'rishgan. Shunchaki aylantirish bo'layapti. Endi Mirzabekam Mirzabek xol butun O'zbekiston san'at arboblari yig'iladigan xonadon bo'lgandagi qachon endi mana o'sha yerda ishlasam. Topi, bilan olsinglar-yu. Qani topinglar endi. Oz ozingizlarni to'ldirib, bari topinglar. Kim bor edi Mirzakammikiga? Ko'pchilik borgan Abdurahmon, sizlar boradigan joyga bormaganlar, ular o'sha yerga borishgan. Baladiz aka. Xo'p, savol. Siz bilan men olgan filmda bir nechta filmlarda rol o'ynagansiz. Istardim. Istardim. Qahramon. Limit tugadi. Voz yolg'on gapirdilar shuncha. Yolg'on gapirish limitlar tugadi. Aka, sizga mo'jiza yarim tushdi. Yana 3 ta qo'shib beraman. Siz bilan biz ota bolani rolini ijro etganmiz ham bir filmda. Bir emas, bir nechta filmlarda. Yo'q, yo'q. Jo'lar ekan bilan kinoda o'ynaganmiz, bildi? O'ynagan. O'ynagan ekan. Lekin ota bola o'ynamagan ekan. Bu bola savolga javob berdi, pavtorni gap kerak emas bizga. Men o'zim uchun so'rayman. Aqlimiz raso, quloqingni ochib o'tir. O'zim eshitib kel. Aytib qo'yamanda. Ha, to'xta, demak, hozir yolg'on ketadi. Yana bir savol beraman shuni. 3 ta yolg'on bo'lsa, siz bilan biz ikkinchi savol beraman. Bir nechta filmda ota bolani rolini ijro etganmizmi? Ikkinchi savolim. Yo, birinchisiga ham, ikkinchisiga ham yo'q, baribir o'zgarmaydi. 3-chi marta so'raysizdan baribir ijro etmaganmiz. 3-chi marta so'rayman. Yolg'on chiqib ketadi. Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsangiz. Siz bilan biz bir nechta filmda 3-chi savol. Ota bolani rolini o'ynaganmizmi? Yo'q. Ha, o'ynamaganman deyapti. Ko'nimasiz, qiydingsiz. Demak, isokanmas. Bering savol, Abdurahmon, men savolim qolmadi. Anaqa dedi, "Hurmatli sudya, gapiring" dedi. Gapiring siz qaraysiz. Bas. Halima xonimdan savol. Halima savol bering. Sog' ekanmas. Ashuli ishlar ekan. Demak, qirol sherdan qirollarga xos tarona birgalikda tinglaymiz. Qirol sherdan ona sherga qo'shiq. Halima xonimga bag'ishlanadi. Voy dodi, rahmat. Va yangi yulduzlar raqs dastasi. Ashulani zo'r etyaptilar. Gapiring Abdurahmon kim? Men sizlarga bitta yordam berishim mumkin. Savoradi hozir qo'l orqasi. Yordam bermaymi? Yo'q, tushunarli. Nimaga? Biz qaray, o'tkazib beram so'rovdik. Shaxsan tanishmiz. Hamma bilan. Hamma bilan. Bitta tanish ovoz eshitildi, bitta gapiring iltimos. Mana, bekitib turaman. Halim bir tanış ovoz. Abdurahmon sizning fikringiz kim? Sokandan ketdim. Qo'shib aytganingiz Sokandan. Ha, Said ekan deb o'yladim. Said Muxtor. Lekin ashulani yaxshi aytdilar, Said ekan. Hurmatli ishtirokchi. Shu yerda kimdan katta, kimdan kichiksiz hakamlardan? Aytib beraymi? Mana kattamisiz? O'zingiz ovozingiz eshitilib qolyapti. Sekinroq faqat. Mana. Tengqurroq bo'lsa kerak. Nima ekan? Tengqurroq. Yolg'on gapiradi. Sen bilan bo'lsa mendan kichkina bo'ladi. Sizlar deysan, men siz deyman buni. Sayt ekan bo'lsalar. Men o'zim oki salom alaykum uzr deb qo'yaman. Mendan xotiramiz. Onzola, sansirab keyin uzr deb qo'y. Endi bitta ochganiga o'lam. O'tdi davlat sayyora qoziyev. Savol beraman. Zo'r TV kanaliga aloqangiz bormi? Bo'lganmi aloqangiz? Zo'r TV kanalida hech qanaqa loyihalarda ishtirok etmagansiz? Endi onda-sonda har xil ko'rsatuvlarga mehmon sifatida chaqirib turishadi. Lekin katta sahnalarda ashula aytasan, a? Jonli qo'shiq aytasiz, to'g'rimi? Ha, hozir aktyor edi, men jonli qo'shiq qo'tib ketdim. Yo, qo'shiq eshitaman. Endi hozir hamma ish bo'lyapti. Abdurahmon aka, iltimos tepaga chiqing. Abdurahmon chiq. Ketaman. Uxlamaysizmi? Dasturga yaqin orada siz tashrif buyurdingiz. O'sha ko'rsatuvda men boshlovchi edim. Voy. Ha, ko'rsatuv olib boranlar bular. Nima dedingiz? Uxlamaysizmi ko'rsatuvda? Ha, uxlamaysiz. Men boshlovchi bo'lganimda siz bizning efirimizga keldingiz. Yo'q. Xatosi bor. Sayt ekan deb ochinglar, menga ishoninglar. Talatni yorib qo'ydimmi? Qo'pol, o'tiramda. Talatni yorib qo'ydingiz. Xo'p, Abdurahmonning gapiga kiramizmi?
Sizlar fikrlar bilmadim u. Hozir bitta shervacha chiqib ketdi. Yana bitta sher chiqib ketsa, ko'rsatuv shersiz qolib ketadi. Ona sher shu yerda, ovozini. Bo'pti, kim deyapsan? Sayt ekanmi? Atoqda o'ylab oling. Men yana gapga qolibman. Mashhur, mashhur bey bor edi-ku. O'shanga o'xshatganman yo'ldoshib. Kim? Mashhur bey. Mashhurga balo bormi? O'shanga o'xshatgan ovoz, mikrofon ovozi yo'g'ondi ovozi. 3 4 5. Qo'shig'i zo'r etadi. Zekavrab loyihasida ishtirok etganmisiz, etmaganmisiz? Yo'q. Ha, qaysi kinoda? Qaysi rolni o'ynaganini aytaveraman balki. Yaqinlashishimiz uchun biz nima, nima deysiz? Nima deysiz? Gapiring. Sizning kuningiz bo'ladi bugun, farqi yo'q. Menda Amerika ketmasingizni qizil daroshkalarda kuzatib qo'yaylik. Ha, o'sha anaqa sayt ekan. Ochamiz ham sayt ekan deb. Kanishda mening gapim 1-2 bo'lganmi hech? Ochamiz, Abdurahmon gaplari bo'la qolsin. Biz mashhur deb aytamiz. Abdurahmon gaplari bo'la qolsin. Et, sen e'lon qil ovozlaringni. Ochamiz. Et, otini et kimligini. Hurmatli Ma'rifxo'ja, ochamiz. Kim? Mening gapim ichida kim? Sayit Muxtor. Sayit Muxtor aka. Bilada, qarama, men gapiraman. O'rni uzani almashtirib olinglar. Yo, o'tirib yo ortada. Kim? Sayit Muxtor. Nima, eshitmaysan Ma'rifxo'ja? Yo, qaytar urish kerak. Nima, siz o'tgan safar ko'rsatuvda nima menga qilasan dedingiz, hamma joy tarqalib ketdi. Uni TikTok'lega ham qo'yib yubordim. Ha, TikTok ko'rganlar bor. Voy, menga kerak emas, seni mashhurlikka olib boryapman, menga ham zarar emas, Ma'rifxo'ja. Rahmat. Xo'p, nima qilamiz? Sayit Muxtor yechamiz. Kasal pasal emasmi bu bola? Ochamiz. Qani ketdik. Sayit Muxtor. Sayit Muxtor bo'lmasa bor-ku. Sayit ekan emasdi shu. Doda, to'g'ri topdimmi, doda? Na, qop. Na, qop. Agar qo'y Sayit Muxtor bo'lmasa, lekin ona sher uyg'onadi Abdurahmon qara. Men sizlarni to'g'ri tanlov bilan muborak yubod etaman. Qarshi oling, tabriklayman. Abdurahmon Mavlonov. Sayit Muxtor javobi to'g'ri edi. Qani ketdik. Voy dod! Halim be, uzun pochtali dublingiz bormi? Hey! Hey! Makka, ikkoving makka. Abdurahmon, o'sha yerdan uzun pochtali tufli ko'tarib keling iltimos. Nima, qatnashmayman bo'l. Sen qarab turgan? Nima dedim men? Sortovaga farrosh qidirilyapti. Farroshlik iltimos qilib qo'ygan Abdurahmon ishga. Mayli. Nima qilib o'tiribsiz o'tdi? Nima edi o'zim, avtobus kutyapman. Mashhur qaysan? Voy. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Ey, gapiring. Lekin ikkitadan ortiq yolg'on gapirmadim. O'tgan safar ham bu safar ham. Bilamiz, mashhur bek. Shunchaki hakamlarni chalg'itish uchun gapirib turdim. Ey, mashhur nima qilyapti o'tdi? Sayt ham qaladi. Hozir avtobusni qayda boradi, birga chiqib ketasizlar. Ey, gap yo'q, mashhur bek. Chunki qo'shiq zo'r etildi-da. Qo'shiq jonli ijro etilgan ovoz, orada mikrofonda tembriz bor-ku. O'shandan menga mashhur bekga o'xshatdim dedim, deyman. Bu yoq ishim ilib ketdilar-da. Avtobus kutib o'tiring shu yerda siz. Yo, odam orqasidan gapirmanglar. Avtobus остановка запрещён degan joyda turibdi, bilasiz. Menga mo'jiza. Ko'ramiz. Endi pravani o'qib olyapsiz. Ey, ma'rif, menga boshqa joyga beringlar. Nega rahmat sizga. Joni sog' bo'lsin. Yana chiqaman men. Yana chiqasmi? Sanda yana bitta sharoit bor, yana chiqishga har hafta kutamiz. Zo'r ijrolarni. Rahmat sizlarga. Va ko'rsatuv ijodkorlariga taklif uchun rahmat, omad tilayman. Bizning uyimizdagilar buni to'xtatmay ko'rishadi. Men ham ko'rib chiqdim qatnashishdan oldin. Yosh kattaroq odam obrazini yaratishga harakat qildim, shu ish berdi shekilli. Men gap yo'q. Qarang, men umuman birinchi kursda o'tgan kursda Iso akam saytiga Shuhrat Azimov deb o'yladingiz. Boshqalarni menga o'xshatdinglar, lekin o'zimni o'zimga o'xshatmadinglar. Sen boshqaga boshqa variantda bordingsan, sen bildingmi? Ani bola bordi, Qozog'istonlik bola chiqdi-ku. Elmurod Ziyoyev ichidagi bola, chunki unga jonli yetirdik-ku shunda. Yolg'on gapirmanglar. Yolg'on gapirmanglar. O'shaning ichidasan deb taxminan bor edi. Akasi uchsam boshqa narsa. Lekin boshqa ishlar haqida juda ham ko'p boshqa yo'ldosh. Lekin ismini bilamiz-da, ismini bilamiz. Ismini bilganlarni ko'rsam, o'n to'tirishini. Kar. E'tibor bermay mashhur. Ha, hozir nazarimda sigirni navbat kelib qoldi, o'sha yerda kutib olyapti. Ajab bo'pti, o'zimni sigirimdan qo'ymas. Sigirni ochamiz bugun. Mashhur bek Rahimjonov, yaxshilab qo'yamiz. Sigirni patlatib yuramiz. O'rtoqlar,
topsiz topmasa va'da beramiz, bugun sigirni ochamiz. Yo! Ochamiz. Sigirga tegishyo. Ey, bari. Keng, sredishi. Mashhurbek, mavsumda ishtirok etish huquqi sizda bor. Tashakkur, izhor etamiz. Biz hali ham yutmadikmi? Men sigir, sigir qo'yasizlar. Biz davom etamiz. Assalomu alaykum. O'sha mashhur Mashhurbek. Qormanglar. Hammaga xayrli kech. Baribir oqshomda tomosha qilyapsizlar bu ko'rsatuvni. Biz uyimizdagilar ham ko'ryapti shu jumladan. Andijonliklarga, mahalla ko'yga salom. Barchaga salom yo'llab oldik. Ko'rsatuvimizdan nimadir ola oldingizmi? Shu bizga qiziq hozir. Mana yana bitta kalla oldim ko'rsatuvdan. O'shab ketadi o'zi ham. Sal mallaroq kalla. Va bu ko'rsatuvni muxlislari juda ham ko'p. Shu tomoshabinlarni nomidan bir fikr aytmoqchiman. Juda ham qiziqarli. Xalqchil dastur odamlari nafaqat xonadoniga qalbiga ham kirib boryapti va mana shu niqob ostida men ham bir ishtirok etganimdan juda xursandman. Boshqa ishtirokchilarga ham omad tilayman. Hali yana qaytamiz. Niqob deganingiz bizda imkon bor yana qaytamiz. Niqob deganingizga umuman olganda dekoratsiya, niqob haqida qanday fikrdasiz? Gap bo'lishi mumkin emas. O'zi Zo'r TV kanalini texnologiyalari, pavilyonlari, ovoz sifatlari, tasvir sifatlari o'zi azaldan tahsinga sazovor. Mana shu sifatli dasturlar, sifatli tasvirlarni, sifatli ovozlarni yetkazishda davom etsin. Biz ham o'zimizni qo'limizdan kelgancha hissa qo'shishda davom etamiz. Suhbat uchun rahmat. Sizni esa kuzatib qolamiz. Omadingizni bersin. Mendan nima qolar ikki misra shu. Mana qarang, bilasizmi, qattandir ovoz kelyapti, bilasizmi? Ha, qattandir qanaqadir xalaq qilyapti, ovoz kelyapti. Ovoz. Kuluringlar. Mana o'sha to'xtat bering, Marif Hoji. Bugun ovoz to'g'ri bo'ladi shu. Bora, qalinpa pulingizni olib qoling, o'zingiz 100 dollaringizni. 300 dollar bo'ldi. Eshitsa iloyim. Mana. Rozi emasman. Biz rozimiz, sizga rozi. Uni roziligi haqqa boradi. Shart emas. Rozi emasman. Marif Hoji. Siz ham o'zingiz rozi emasmi? Ey, axiri, men sahna paxnan tegidi, u kim bo'lsa kerak. Kimni qolib ketdi? Ovoz chiqyapti. Keyingisi sledishchi. Qarg'amay xo'p, omin deb. Yomon bo'ladilar. Va'da beramiz. Sigirni ochamiz bugun. Deyishyo sigirga. Ochamiz. Rozimisizlar? Ko'ramiz. Bo'ldi. Kechaqir. Sigirni ochinglar va ketvorib. Ketvering. Amerika ketmasa ta. Bizga farqi yo'q. Ha? Oy. Ochamiz, doda. Siz shuning uchun keldingiz, to'g'rimi? Doda, menga qarang. Doda. Abdurahmonni ko'taring. Doda, keling bu yoqqa. Mana. Doda. Nima sotilib ketdi? Yavaş, xozlik qildingiz shu sigirga kim ekanding ichida? Chaqiring keyingisini. Keling, mayli, bir qoshiq qolingizdan kechinglar. Salom aleyk. Saytaga. Mani uchun saytaga bu. Nima edi? Yaxkaga aytamiz nimaligini. Ya, urasi. Sen o'tgan safar ham mana shunaqa bitta topganingga o'lam buzilib ketdi, o'zingcha zvizdalarni berib yubording hozir. Ha? TikTokdagilar shunaqa voy, aynanimkan. Alam qilsin. Ye, ana keyin. Zato har kuni she'r olaman TikTok. Keling, bo'pti Abdurahmon, o'tir, kel bo'la qol. Chaqiring Marqo'ji keyingisini. Qalimpa. Ha, o'zing tarbiyali soatda o'tib qo'yaman. Qo'l qop qo'ysin. Anda kirib keling. Urmay mading keladi. Shun bo'ladi. Assalomu alaykum. Boy aytadi, kecha kirib keling. Kirib keling. Ha. Assalomu alaykum, ona sher. Haqqa borardi. Shundan keyin. Sirasi qaqa borardi. Shundan keyin dedi. Ay bizdan oldi. Yishki. O'tar ke. Kengisi. Hamzalar bir bo'l. Pulimni ber, Marif Hoji. Kechirim so'ra mendan. Kechiring. Pulimni ber. Hop, pulingiz turibdi oldingiz. Nech pul? Qamas. 200 qoldi. Javob ber. Ayta, biron pulingiz kelmadi. Bora yoqqa. O'zingiz kelishib oling, Halifa. Eva, pulimga deyasizlar. Chaqiramiz keyingi. Chaqir, vaqt ketyapti. Tushunarli, qarshi olamiz. Navbatdagi obraz. Bizda yangi niqob. Mickey Mouse. Ha?
Çakırıl. Bir ziyaretçi oldu, bir yakadan baş çıkarıp çıkılamız indi. İşlemeyim ben size bunu. Assalamu alaikum. Hürmetli Mikki canavları. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Şu vakit bölün. Hoşça mısınız, aktör mü? Hamas. Universal mı? Ve Amerika barmak çubuklar ki bugün kop İngiliz dili gibi müracaat kılıyor. Yes, yes, yes. Allah'ım kılsın. Ne miydir baro? Ne mi gedir bileyim ben? Halim be, Abdurrahman ağız güzeldan çıkıyor attı. Ne mi gedir? Başı böyle bence nazarında Ahmet. Öz Ahmet. Uzdan Ahmet. Bravo diyeyim. Ahmet. Ha? Ne mi gedir Ahmet bence tüylü attı? Soğuran bir genem yok. Hani da... Kalkatın suyu da kanser bir genem misiniz? Halklar Dostligi Sanat Saroyida konsert berganmisiz? Har bitta hakamni bittadan savoliga yolg'on javob berish imkoni bor xolos. Buni eslatib qo'yaman. Bitta ishlatildi. Yo'q, hali ishlatgan yo'q. Qasal, hurmatli Mickey Mouse, yonmachasiga tura olasizmi? Yonmachasiga. Tezroq topinglar, raddonim bor. Oyo, Ahmadmas, bu semiz ro'dan. Yo'q, to'g'ri turibdi bu. Nima bor dedingiz? Raddon. Raddonga chiqasizmi? Qare. Qo'shiqchi yoki aktyor, bir yoki ikki. Hammasimi? Ya, na bo'lishi mumkin. Bir yoki ikki deyapti. Bir yoki ikki, to'g'risi. Ikkisi ham. Ikkalasi ham. Bitta uchta qo'l. Qo'shiqchi ham, qo'shiqchi ham aktyor. Kim bo'yapti bu? Kim? Hop, Zo'r TV kanaliga aloqangiz bormi? Yo'q. Hamma shu biznesdagi aloqasi bormi? Bu ayol kishimasmi bu? Ayol kishimisiz, erkakmi? Stop. To'xta. Demak, biz o'tgan safar topa olmagan ayollar kimlar bor edi? Topa olmagan ayollar kimlar bor edi o'tgan safar? Ishtirokiga ega bo'lgan. Zo'rtuvada aloqasi bor inson bu, aniq. Kim bor edi? Sunormi? Topganmiz. Sunor topilgan. Yana kim bor edi variant? Injir topilgan edi, Husnor topilgan. Ayol kishimisiz, erkak kishimi? Topa olmaysiz, erkakman. Stop, yo'q, Ruxshon topilmagan edi. Erkakman deyapti-ku. Ruxshon 3-chi marta chiqayotgan bo'ladi agar. Yo'q, yo'q, Ruxshoni topilgan. Topilmagan-ku. Topilgan Ruxshona. Topmaganmiz Ruxshonani. Ruxshona ikkinchi marta ham chiqqanda ham topolmadik-a Ruxshon. Topolmadik ikkinchi chiqqanda ham. Eslaymanku men topolmadik Ruxshona. Erkak kishimisiz, ayol kishimisiz? Erkakman. Uylanganmisiz? Ko'rsatsam bo'ladimi? Pasport kerak. Pasport bering. Shu marta so'radik, erkakman. Dotti erkak kishi. Erkak kishidimi? Shu marta so'radim. Xo'p, erkak kishilar kimlar bor bizda? Zo'r TV kanalga aloqasi bor deb bu inson aniq. Zo'r TV kanalida boshlovchilik qilasizmi, qilmaysizmi? Qaysidir ko'rsatuvlarida boshlovchilik qilasizmi yoki yo'qmi? Endi hamma yoqda bilvasiz, nima kerak bor bu masalaga? Savoliga javob ha yoki yo'q deb javob bering. Ha yoki yo'q. Ha, bu Zo'r TV kanaliga tegishli odam bu. Kim bu? Variant. O'zbekistonni qayerdansiz? Vodiy voha. Dokumentalni Toshkent. Ha, Toshkentdan ko'chib ketganmisan o'tketga? Yo'q, yo'q. Tatap turib, nima xim ish qilyapsiz? O'zbekistonning qaysi viloyatidansiz? Savol. Vodiy. Vodiy. Aldadi. Bunda oz yolg'on qoldimi, qolmadimi? Xo'sh. Qo'shiq eshitamiz. Qo'shiq eshitaylik. Qo'shig'ingiz bormi? Aytaveraman. Bor, a? Aktyor, qo'shiqchi, nima bo'lsa bo'laveraman. Bo'ldi. Demak, Mickey Mouse'dan maxsus tarona, undan keyin esa suhbatni davom ettiramiz. Qani ketdik.
Yangi yulduzlar raqs dastasi va Miki. Marhamat. Xalqlar do'stligi saroyida konsert dasturlarida qatnashganmisan? Ha, dedim-ku. Men endi beraman senga savolni. Ana endi hozir men bu yerda o'tirib, hozir bu odam kimligini bilib oldik. Biz bildik. Bildik, bitta ovozdan, qadamlardan. Men bu mashinalarni hozir muxlislarga aytib o'tmoqchiman. Bizda sigir obrazi bor. Ko'rsatuvimizda kulyapsiz, Miki. Sigir obrazi juda ham ko'plab bizga variantlar kelyapti. Oybek Teshaboyev, Abbos kim, Mumin, yana kimlardir kelyapti. Orada menga shunaqa kommentarlar o'qiyapman. Ey, o'qimagan Oybek-ku, Oybek-ku Teshaboyev deyapti. Oybek Teshaboyev mana mashina bola bo'ladi, o'rtoqlar, bilib qo'yinglar, ochamiz. Mayda qadam raqsga tushadigan Oybek. Bizni xatti-harakatlar. Sizlar bermaymiz senga. İltimos. Yo'q, biz gapiramiz. Sen jim o'tir. Хорошо, yes. Jim o'tir. Oybek. Oybek Teshaboyev. Hop. Ko'pchilik sigir obrazidagi insonlar chalg'itayotgan inson mana mana shu odam bo'ladi. Sigir kim bunda? Sigir kelganda olib olamiz. Vaqti bor o'zini, Maribjon. Borib ochsam bo'ladimi o'zing? Och. Yo'q. Nima? Bizda maxsus uslub bor va shu orqali yechiladi. Bizga yordamchilarimiz. Nafas olayotganda mikrofonni olib tashlasa ham bo'ladi, Oybek. Kim xullas? Oybek Teshaboyev. Oybek Teshaboyev. Ovozdan. Mana kuni birga ishladim, uxlamaysizmi dasturida. Men kuzat bo'ldim bu bolani, chunki sigir ichida deb o'yladim, deyman. Kuzatdim. Rengi qildingiz, xullas. Kecha biz birga efir dedi Oybekjon. Bular o'zi, ey. Bular ko'rsatuvda vedushiya isqvor bo'lib shunaqa qatnashyus ko'rsatuv ash qiz emas. Tushunarli, yechamiz. Bugun nima hamma niqoblarga yechoramizmi deyman. Biz bugun o'tgan safar 100 dollar bilan ketganmiz. Bugun parokanda qilasizlarmi deyman? Albatta. Biz naq o'tiramiz bu yerda dedi. Yechamizmi? Ha. Kech bo'lindi-yu. Bo'l Oybek qara. Qani ketdi. O'rtoqlar. Sigirni Oybek Teshaboyev emas, aytganmasizlarga. Oybek, mayda qadam, biz bilamiz. Biz kutgandik, biz bilgandik degan. Baribir bilib oldinglar. Chunki hamma yaqinlar o'tiribdi-da, u savollarni beryapti, yana javob berish kerak ekan, to'g'ri. Nima deb o'ylayotsan? Kecha jo'lon ekan kelganimni ham ko'rdi. Kecha efirda bilib bo'lgan, men aytib berganim yo'q. Bitta savol bermoqchiman. Ko'chada hamma sizni qo'l bilan ko'rsatib sigir sigir deyishayotgan ekan. Primoy efir qilsam ham Instagramda sigir deyishyapti, YouTube'da ham sigir, hamma yoqda sigir bo'lib ketibman. O'zi Mickey Mouse'ligim aytgan chiqdim deyman. O'rtoqlaringiz sizlarga diqqat savol. Sigirni ichida kim? Lekin sizlarga kattakon rahmat. Chicha bo'lganda tappa tushardi. Keyin mana bunaqa derdik. Nimadan o'libdi desa chiroyiga ko'zsak bo'libdi. Oybek. Lekin Mickey Mouse qo'li to'tta bo'lishini shetga kelib bildim. Barmog'i. Barmog'i. Halima opa, Oybekni shunchaki o'sha izohlardan, tomoshabinlarni gap so'zlardan xoli qilish uchun chaqirdik, to'g'risi. Chunki Oybek ezilib ketayotgan ekan ko'chada. Sigir, sigir, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. To'g'ri, to'g'ri. Buni mol deb chaqirishgandan keyin uni sigir deb chaqirishdi. Aka, u kishidimi biz? Instagramga ham atmetka qilib, Oybek sigir mol deysa, kimdir suv ketganga o'xshaydi. Mol. Oybek Teshaboyev 100% mol. Men qo'rqib ketdim, nima bo'lyapti kindim ki, kirib qarasam YouTube'da hamma yo'q sigir Oybek 100%. Kim bilib qoldi ekan buni dedi? Molligimi kim bilibdi? Rahmat. Bu Oybek Teshaboyev edi, olqishlaringiz. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hakamlarga alohida rahmat. Tez ochganinglar uchun. To'g'ri xonaga kech qolmasdan boring. Xizmatim bor dedingiz hozir. Biz suhbatlashda davom etamiz. Uxlamaysizmi ko'rsatuvining boshlovchisi Oybek Teshaboyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Men mol yo sigir emasman. Mana Mickey Mouse-man men. Ko'chada yurgan paytingizda odamlar sizni sigir obrazini ichidagi Oybek Teshaboyev deganda qanday javob qaytardingiz ularga? Qanaqa sigir degan javob bo'ldi birinchi. Nima sigir deyapti? Ana vaynlarda ko'p qizlar bilan chiqqanimga shunga achiyapti. Dedim-da. Keyin qarasam,
Hamma yo'q, Oybek Teshaboyev 100% Oybek Teshaboyev bo'lib yotgan ekan. E'tibor berganingiz uchun rahmat. Shunchalik shuni ichida tanib, mashhur bola deyishayotgan, demak, sizlarni qilayotgan mehnatimiz sizlarga yoqyapti. Bundan biz bog'oyatda xursandmiz. Umuman olganda atmosfera, kiyimga to'xtalsak. Kim tellatvordi to'g'risi. Men hakamlardan shunaqa xursand bo'ldim, buni ichida odam bilmayman, dimi qilib qoldim. Xullas kalom zo'r bo'ldi. Uxlamaysizmi ko'rsatuvga? Mayinlaringizga omad tilagan holda sizni kuzatib qo'yamiz. Rahmat. Rahmat. Yomoni chiqyapti, ko'ringlar, yomoni. Hey! Ko'rib turganingizdek, sigir Oybek Teshaboyev emas. Rahmat. Abbasalik. Qoyil sizlarga. Ma'ruf Qo'ji aka sezgan bo'lsa, vaholanki bor 3 ta ishtirokchi-yu, topdi-di uchalasini ham. Variantlar ketiliga noto'g'ri ochib qo'yildi ba'zi bir insonlar aybi bilan. Demak, hurmatli hakamlar, qo'l bilan ko'rsatish shart emas. Hurmatli hakamlar, hurmatli tomoshabinlar, 3 ta niqobdan voz kechdik. Nazarimda ko'rsatuvni mana shu yerda tugatib qo'ysak bo'ladi. Yo'q, hali. Yo, nimaga? Sigirni kutayotganlar bor, to'g'rimi? Atay keptilar opam. Sigirni chaqirishyapti. Sigirga tegmaydi. Nima sigirga? Ya, bugun aniq. O'rtoqlar, to'xtang mana. Savol. Bugun ochamiz ham sigirni. Yo'q. Ey, sen gap, xalq so'rayapti. Xalim opa. Mashin jim o'tir. Xalim opa, mana shu olovrang kiyimda o'tirgan opamiz kechqurunlari uxlamay chiqayotgan ekanlar. Sigir, sigir. Eshitdim, hali qirliga chiqib sigirlarni tomosha qilib o'tirgan ekanlar. Dodam ashiq bo'lsa sigirga. Demak, navbatdagi obraz, yangi qiyofa. Xalq bizda qani ketdik. Oppa, yana yengimi? Mister Xalq. Sonra gene obraz. Qorin chiqdi shaqara. Maykan degida qorin chiqdi shaqara. Otash emasmi? Otash. Vau, bati. Nafas olish shunaqa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'l qaraga. Assalomu alaykum. Hali o'zini tanishtirib bo'lmadi nazarimda. U nima maska kiyganini bilmaydi, o'shaning uchun gap qilmayapti. Vajach. Ey, balakam maska, balakam. Gapiyo. Balakam maska ichida. Gapirasizmi yo faqat shunaqa? Tushundim. Savol bersa javob beradimi bu xalq? Assalomu alaykum. Gapiyo. Bo'ypas aktyor deb u kim bo'lsa ham. Qo'shiqchi emas, aniq. Ani bola emasmi? Otilmaydi. Yo'q. Sen bilan TikTokda chiqadigan bola otilmaydi. Azamat. Azamat. Yo, bo'ypasmi? O'zgacha bir dunyo vakili ekansan, davom eting. Yelkasiga qo'limni qo'yolmasam, qo'lim tolib ketdi lekin. Hop, savol. Aktyormisiz, qo'shiqchimisiz? Bir yoki ikki, aktyor yoki qo'shiqchi? Aktyor yoki qo'shiqchi, bir yoki ikki. Ikki. Qo'shiqchi. Ikki. Qo'shiqchi. Odam qo'rqdi. Qanaqa kasalim bormi? To'g'ri tur. Voy, dasi yo Xalim. Asabiyamizmi? Asabiyamizmi? Ich kiyim. Zora yana balaqam. Mam kiyim dahshat ekan. Cho'ta sal anaqa ekan lekin bormi? Yaxshimisiz ish qilib? Foydasi yo'q bu bilan gaplashgan. Nima bo'lyapti? Hop, savol. O'zbekistonni qayerdansiz? Vodiy voha, bir yoki ikki. Vodiy yoki voha, bir yoki ikki.
Barib gapirsin. Gapirsinlar. Bo'ldi, endi gapiramiz. Bir yoki ikki. Bir yoki ikki. Bir yoki ikki. Vodiy voha. Bir ekan. A, ikki ekan. O'rtasimi? Yo. Jiddiylashamiz. Marib tushundi. Kayfiyatni rostdan ajoyib tarzda ko'tardingiz. Endi keling, savollarga to'liqroq javob berishga harakat qilamiz. Bir yoki ikki. Birmi, ikkimi? Bir. Vodiy. Vodiy. Shaxsan tanishmizmi? Ha. Ha. Halla do'stligida konsert bergansiz. Yo'q, ha? Ha. Berilgan ekan? Yo'q. O'p, san'atga kirganingizga necha yil bo'ldi? 10 yildan oshganmi yoki 20 yildan oshganmi? 10 yil. A, bu jangga tushar ekanlar. Keling, hurmatli ishtirokchi, endi hakamlarni juda ko'p qiynab qo'yapmiz. Yoshi? Savollarga oydinroq javob beramiz. Har bitta hakam uchun bittadan yolg'on gapirishingiz mumkin. San'atga kirganingizga 10 yildan oshganmi yoki 20 yildan oshganmi? Qaysi biri? Bir yoki ikki? 20 yildan oshgan. Yosh katta odam. Da, bo'lmasa ashulasini eshitinglar. Qo'shiq eshitamiz. Raqs ham mana qanaqa qilib tushasizmi? Hu. Yosh katta. Tushunarli. Hu, hu'dan hu hu tarona. Qani ketdik. Qisqasi, betakror raqs uchun tashakkur va Mr. Hulk. Halk charchadi. La. Keling, oldiroq. A, dam olasizmi? Mayli. Tushunarli, dam oling. Yotib olsang ham bo'ladi. Sandimi? Ey, go'dasiga ishonma, patsam bu. Chiqqan. Bitta teatrda ishlamaymiz ham, Novoda. Bitta teatr jamoasida birga ishlamaysizmi Halima opam bilan? Ha yoki yo'q? Karoti chiqarib yuboraqo bor. Bir haftadan keyin ko'rishamiz. Juda ham charchadi. Charchadi, rostdan charchadi. Ha, yoki yo'q degan gapni 15 minut kutamiz hammizni. To'g'rimi? Shartta javob bersin bo'lmasa nima aloqa bor? Shartta javob bering. Bitta jamoada ishlaysizmi hali yopam bilan? A? Marib iltimos. Suqrob ketib tuzatib qo'ysin. Quloqlari eshitmayotgan ekan. Ha, o'zi shunaqa borgan sari. Nafas olmayaptilar, bu charchadi bu odam. Nazarimni dam oling. Boring. Da. Keyingi safarga kelasiz. Ano, bordi yo'mi? Balakam. Balakam. Balakam o'zi g'alatiroq bo'lib qolganlar o'zi, tushunmaymiz. Au, deb qo'ymadingiz bitta. Hali. Hali, yo'q. Siz sizga yaqiningiz. Balakam bilis, balakam deysam. Au, deb yozib bitta. Shukr ekanmasmi? Shukr ekan, agar shukr ekan shunaqa raqsga tushsalar bilmadim endi. Yo'q, balakam emasmi, balakam emas. Boshqa bo'l, bir hafta keyin qolasiz, keyin hafta kelasiz. Keyin hafta show ko'ramiz xalqdan. Davay. Keyin safar gapirasan, tushundik, bo'ldi. Olqishlab qo'yamiz. Kuzatib o'ringlar iltimos, chapeklar chal beringlar. Voy. Bo'pti, kima? Hali dilam, hali mi? Ko'rganlaring men, boshqasi ko'rmaydi ko'rdi. Paxotka kim bu paxotka? Qara paxotka. Kim bu? O, kiyim ham anaqa ekan, deyo. Nima? Adak aldab ket, yoshroq bola dey bu. Assalomu alaykum yanga. Ha. Ha, rozi bo'lib berosa. Xudoga shukr. Ha, bu sizlarnikimi? Uzr. Bilmasdan pulinglarga qo'limni tekizib qo'yibman. Amerika borganda mana shu zaniga kirgan, tushundingmi? Ha, qo'yibman. Tepasida TikTok qilasa, hamma. Men menda 100 dollar qoldi. Abdurahmon, sizda necha pul bor? Manda 200 qoldi. Manda 100 qoldi, ha. Hop, keyingisi kim? Ko'p sonli tomoshabinlarning talab va taklifiga ko'ra sahnada
siz kutgan hurmatli Vay hurmatlariga Sigir! Sigir sening kuning bitti bugun. Yurishi zo'r de qarang, qarang, qarang bitti qarang. Kelyaptilar. Kelyapti qarang. Boshlandi. Landi, landi. Qarshi oling sahnada! Sigir! Bor, bor, bor. Sigirni yulduzli onlari keldi. Hozir sigir yulduzli onlari. Bugun sizning kuningiz bitdi. Sigirim. Sigir? Ha, naratri. Naratri. Rash qilyapti sigir. Hech kim tegmaydi sigirga, ochmaydi. Ne, mikrofon. Bu jahllar chiqib ketdi. Molim bilan gaplashyapti. Mama, mama. Mama, mama. Shunda hozir uchrashuv belgilashdi. Soat nechiga dedi? Mama, mama degani 19:30 degan. Ochamiz bugun Abdurahmon. Yuradi, sadir bo'lib ketdi bu sigir. Ey, men shunga. Ochamiz. Vashi o'zing ovoz tu dedi. Yaqqa chiqib o'tirsang ham ochamiz. Sigirni bugun ochamizmi? Evet. Sigir! Sigir! Sigirim. Halim abi. Halim'in şunca muhlisi varlığını bilgen ben. Rayhan'ın, Cahangir Fazılcan'ı bilgen. Lekin sigirin şunca muhlisi varlığını... ...galatmaz mı? Sigir varı, mazas koç vardı bugün yiyeceğimiz diye. Böyle olsun mu? Qo'shiq eshitamizki, oxir sigirni ochamiz bo'ldi. Shohruxxon beryapti. Qani ketdik. Demel, oy Ma'rifxo'ja, demela jo'lini. Nima kelmaymiz? Shuncha odam nima kelib o'tirdi, sigirlayapti. Mash, bitta gap. O'zingizdan turib gapiring, bitta ko'ringiz. Bitta gap aytayin, mash, Halimpa. Yo, to'xtab turing. Amaki, siz gapirmadim. Keniga yetdim. Amaki. Ha, yaxshi keldingizmi? Boytamiz, sigir deb keldim, deyapti. Men aytayotganim Halimpa. Abdurahmon mas sigir kimligini biladi, o'shanga ochmaydi deyapti bor-ku. Nima ochmaydi deb sigirni oldin ovozsiz siz xos. Obraz yoqa. Yo, ochamiz. Ma'rif gap o'rgatma, Ma'rif. Men bilaman. Gap o'rgatma. Mikrofon beraman. Bunda bersang bo'ladi. Men o'g'irilib beryapsam mikrofonni. Bu mikrofonim haqiqiy mikrofon. Uni beraman mana. Hali biz gaplashamiz shekilli. Sigir ham charchavar ekan deydi. Nima pensiyaga chiqqanmi bu? Qo'rlanib ketdim. Qo'llay vermang. Mening ham uvo. Sigirim bor deng. Na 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 na. Bu qo'shiq eshitamiz sigirdan. Xo'p. Sigirdan maxsus tarona buzoqchilar haqidagi qo'shiqni tayyorlab kelgan. Qani ketdik. Halima Halima, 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 Halima xonim, Halima, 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 Halima xonim, Halima, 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 Halima xonim, xonim jonim. Dalalar yashnar, qizlar gulga o'xshar, yolg'izlikda jonim ko'zimda yoshlar. Ey mehribonim, yonimda doim bo'lishing istardim Halima xonim. Chamanda sensiz qandoq qandoq dil yayramas hech ko'nglim zor senga bugun ko'nglim tashna tashna ish qo'yiga mani endi boshla sen yetola ko'zlaring aldashdan to'xtamading dalalar yashnar qizlar gulga o'xshar yolg'izlikda jonim ko'zimda yoshlar ey mehribonim yonimda doim bo'lishing istardim Halima xonim. Qora mag'zim, qora mag'zim. O'xshar,
Yolg'izlikda jonim ko'zimda yoshlar. Ey mehribonim, yonimda doim bo'lishingiz istardim Halima xonim. Qizig'iga to'xtama jonim, davradan ketishni ko'zlama jonim, oshiqni dardi o'ziga yetadi, ichimdagi gaplarni qo'zg'ama jonim. Qizig'iga to'xtama jonim, davradan ketishni ko'zlama jonim, oshiqni dardi o'ziga yetadi, ichimdagi dardni qo'zg'ama jonim. Sevgi to'la ko'zlaring, aldashdan to'xtamading. Dalalar yashnar, qizlar gulga o'xshar, yolg'izlikda jonim ko'zimda yoshlar. Ey mehribonim, yonimda doim bo'lishingiz istardim Halima xonim. Halima xonim. Vay don, ha? Halima xonim. Xonimu jonim. Dalalar yashnar, qizlar gulga o'xshar, yolg'izlikda jonim ko'zimda yoshlar. Ey mehribonim, yonimda doim bo'lishingiz istardim Halima xonim. Yangi yulduzlar va Halima xonim bo'yot. Yangi yulduzlar jamoasi tashakkur. Rahmat. Halima xonim ko'rdi. Yana gapingiz bormi? Halima xonim, uzr, sizni boya Halima xonim deyorman, demaysizmi? Menamchi ko'rolmadi shu qizni ham. Bemalol kiraver. Rahmat. Atlas ko'ylaklaring chiqmasin. Aynanib ketdi. Sog' bo'l. Ko'rishamiz yana. Kirgitur ey qizim. Olqishlab qo'yamiz. Ey, Halima xonimni boshla. Halima nima desa? Abdurahmon jonimni bersin. Ichim qoralik xon. Bilaman, o'zi tashqinga ham chiqib qo'ygan. Bala, bitta gap. O'zimni jonim deyapti-da mana. Sigir, gapirib gapirib oling. Oxiri gaplaringizni gapirib gapirib. Yulduzli onlaringni tugatamiz. Ochmaylar. Nima ochmaymiz? Bilsa, mana shu biladi-da, o'zicha nervga tushdi. Men bildim. TikTokdan bir ikkita sher otvordim senga. To'g'ri, bilasan, to'g'ri deydi. Bilaman kimligini. Agar ochmasangiz bir pag'iz beraman. Ochamiz xullas. Ochamiz. Bugun sigirni kuni bitta o'rtoq. Bugun ikkita juriga yoqmayapman. Ochamiz. Yoqmadi. Ochamiz ham o'rtoqlar. Ey! Ochamiz. Ti, ochi axirana. Nima? Ochmaymiz. Nima? Nima? Voy, o'tirmamanda. Nima deyursan? Halimba, ochmaylik. Ey, nima qilasanmi? Bo'ldi. Odam jonga tegdi bu. Köyde mi yürüp çöktü? Kanımını boşu. Açamız kullas. Ben oturuyorum. Ben iki tek uzatı aldım bilgim. Abdurrahman cezur cahilaşı oldu. Biz gemi yoralı damız. Sigir bile. Hala sizi. Açamız. Ben oturuşu da alsın. Oturuşu da alsın. Dayar mısın orta ola? Ochamiz ami? Ochmaylik. Ochamiz. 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 Ochmaylar, iltimos. Nima ochmaymiz, Abdurahmon? Nima ochmaymiz? Savol, nima ochmaymiz? Ko'rsin, qonun qoyasini ochish kerak-ku, bo'ldi. Yetadi. 8 ta ko'rsin yuribdi, Abdurahmon. Nima nerish qolsiz? Ochinglar. Nima nerish? Mana yoqqa o'tir, joyingga chiq. Chiqma mundo. Ochamiz. O'tirma mundo. Ostanovkaga o'tkazib qo'ymaymiz bo'lmasam, mundoki. Da, sigirni ochamiz. Yaxshilab paddeshka qo'yasizlar. Xullas. Muzika qo'yib turinglar. Kimligini aytamiz bu insonni. Muzika qo'yib turinglar. Muzika bormi? Fon bo'lsa bizga yetsin. Fon kerak. Intrigaishchi fon kerak. Menga fon kerak dedi. Yetish uchun. Bepoy yozmaymiz. Muzika, muzika qo'yib ber, biz aytamiz. Yo'q, muzika qo'yib beraman hozir. Bir og'iz so'zingiz muammosiz. Variant aytishingiz kerak-ku. Variant ana o'shanda kimligini aytamiz. Muzikani intrigalar olgan. Bittasi ketdi. Oybek ketdi. Variant qolgan bizda. Kim? 1 2 3 Aristokratlarning Abbos. Abbos xon. Ya! Ochamiz. Men bilaman kimligini. Abbos tanimda o'tir. Boshqa odam. Otalat kuni keladi. Shu katta kuni kelmasa bo'ldi, o'tirmayman-da. Abbos.
Yo, stop. Oz aniq bilasanmi? Abbos emasmi aniq? Kim? Orqada o'tiradi. Ochamiz bugun kim? Ochi, Abbos deb ochasmi? Abbos. Ochi. Rozi qilaman hozir kelinglar. Ko'ramiz. Abbos. Hey! Ben bilemem. Vay doooo! İkide kurşatı aldım, bilgenmem. Eteyim mi kimdik? Hı. Cohan'ı bozacağım. Yuhak ee. Cohan'ı kemmez. Kulukuma kim? Yıkılıp düştüğüm aslan öfkede. Abbas'ı değiller mi? Yıkılıp düştüğüm aslan öfkede. Açıyla, o talatkını geledi. Sile bile kemleşemem. Oğuzun yuvramam şu anda karat. Hoş, tamoşabiller! Hocamız mı? Yuhak! Sigir! Sigir! Bağırıp. Açma. Açamız, açamız. Açamız. Ben kırgız. Şu yerde, şu yerde. Orkaya karayı, orkaya. Bar! Stop! Yapır kim? Ben yarasın aslan. Topu boş kim ki aç şunu? Topu boş kim? Ey yola otur, Abbas. Değil mi? Sen bunda nigahlarıyım ben sigir, bunu. Sigir, değil mi? Sindir taşımakçı mısın? Bak. Abdurrahman, topu boş kim Abbas mı? Atlam bilemem ben. Kılıkma ki? Tursnit, sen kimdi bu? Sen de fikrin sorumuz. Fikrimiz ben anıgı bilemem. Kim? Hop kim? Miyim ben. Sıla Abbas'ı değilim, başarısı. Bugün üçüme, üç tane tapamadık mı? He. 18'de koşular, ben derim bu değilim. Oturuna sürüm açtım. Hop kim bunda ya? Çırıp. Açamız, Abbas böyle kolları, açamız. Abbas. Kim koy var hemen, böyle kolları. Ne? Kop. He. Kali! Bir, iki, kara ver! Bol! Kali! Kali! Ketti! Hey! Abbas, assalamu alaikum! Abbas! Ketma-ket, o şey 7-8 kursa tuda acayip şovlar için teşekkür ishor etamiz. Kale böldü o zaman umuman niqob ostida yashash qanaqa ekan? Juda taassurotlarga boy bo'ldi. Eng qizig'i niqob ichida xolagayingiz qilar ekansiz. Orada bir Halima opam qo'rqitdilar. Bir ikki sonlarda qattiqroq gapirib qo'ymay deb. O'shanda sal qorin ichkari kirib ketdi, nol ekan hozir normaldek. Ey gapi yo, gapi. Abdurahmon, senga zo'r partnyor bo'lib tushdi o'zi. Ha, zo'r partnyor bo'ldi. Mol haqida. Mol haqida fikrlaring. Yaxshi mol. Yalnız foiz mal, taze mal. Baksa adam bolada. O zaman ne? Oğurlengen nikabı ikinci mevsumda üçte geroy buldu de. Birincisi de Kalmar. İkincisi de Joker. Üçüncü kahraman korstuğunu faiz yapıp kaldı. Tamaşı belli var o. Tamam oluyla. Sigir üçün tamaşı kaldı. Dile doğru zedi ile. Abbas siz... istek abiyet ama endi. Kene koyun istoldu mu? Kene. Koyun istoydu mu? Benim bana okul isim bugün. Kene. Dede. Gelin. Gepiz olmakçımız. Gelin. Çıkayım abi. Gelin. Siz gelin. Çıkayım. Dodamı çakırayım. Marık olacağım. Dede. Çıkayım yakın. He dede. Karsiyle dodam gel ya. Bugün kılıç bulup köptüle kestim şimdi. Dede ana. Yarı yarı kursa tuğuk yapıramız az bu tanki. Gelin. Yarı yakın sigarizi aldı ki. Gelin. Sigarın kuvaptılar. He. Sen iş kuvaptılar. Merhamet, mikrofonu verin Abbas. Ama ki son paytlarda o'g'irlangan niqob ko'rsatuvini kim uchun tomosha qildingiz? Qaysi obraz uchun? Faqat sigir uchun keldim. Zato sigirni topib oldim. Alimkent bozorida qimmatlab ketib, topib ketib sotaman deyapti. Doda! Endi sotmayman. Sizga savol bermoqchimiz. Men siz yoshingiz katta. Ko'rsatuvga har doim syomka jarayoniga kelasiz, qatnashasiz, tanishib qoldik. Ko'rsatuv endi bizga ko'plab kommentariya keladi. Biz jurilar haqida, boshlovchi haqida ham baqir chaqir qiladi bular. Fikringizni ayting, to'g'risi xafa bo'lmaymiz. Abdurahmonga ham rahmat. Halimaxonga birinchi uchirdi. Katta rahmat. Rahmat. Javlon senga ham rahmat uka. Umringiz uzoq bo'lsin. Bu ko'rsatuvni ko'paytiringlar. Odam shunaqa ko'p kelyapti, u hech sig'ib ketmayapti. To'lib ketganlar, shu bizlar ham xursand bo'lib kelyapmiz, tomosha qilyapmiz kechasi bilan televizorda ham. Bu yerda ham sizlarga ming rahmat. Shunaqa ko'z. Zato tekin. Yaxshi joyga borib artistdan ko'ramiz. Palon pulga xalqqa do'stingga bo'lsang, ma'mundan so'rab o'tiradi. Aka, mana bilet palon pul. Yo, rahmat. Bizlarga tekin ham bo'laveradi. Tez chiqmaydi. Halimaxonga rahmat, ta'zim. Sog' bo'ling. Rahmat.
Sağ ol. Sağ ol. Abbas, bilasiz mi, mana shu tomoshabinlar orasida bitta opamiz bor. Kechqurunlari tushib kirib chiqqan ekansiz-da. Sigir, sigir deb uyg'onib ketar ekan. Keling, sigirni erkagini birinchi ko'rishida opa, hozir shokka tushyapti. Rahmat aytamiz. Xullas kalom, ajoyib show uchun minnatdorchilik izhor etamiz. Uka, men yana Abbos Xo'ja edi. Farq Xo'ja shu fursatdan foydalanib bir taklif bermoqchimiz. Ishtirok etadigan san'atkorligi ko'rsatuv kuzatgan bo'lsangiz, qanaqadir mana shu quvnoqroq obrazlarda chiqsangiz, ko'rsatuv yana ham qiziqroq bo'lib, biz sizlarni olib qolib, yana ham nimadir anu zvizda qilishga xudo xolisa va'da beramiz. Ishlatib, zvizda qilamiz. Rahmat. Abbos Xo'ja, rahmat. Tantanali ravishda $100 bu yoqqa qo'y, Halimaxon. O'g'irlangan niqob shousida yulduzli kalmar va jokerdan keyingi navbatdagi shoularga sabab bo'la olgan qahramon, ya'ni sigir obrazi va nihoyat ochildi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ishtirok juda ajoyib bo'ldi, lekin men finalgacha bormoqchi edim. Ko'rsatuv tugatmoqchi edim, o'zim duo qilib bermoqchi edim. Topishib oldi bugun. Sigirni so'rayotgandingiz. Ko'rsatuv juda ajoyib, adrenalinga boy. Mazza, bir so'z bilan aytganda vobshe mazza. Qahramonlarimiz. Ye, yo, mana bu yoqda, kel, kel bu yoqda. Qa bir taniganda zo'r bo'ladi. Bola kay bilan bo'lgan aloqa chiqishlar, tomoshabinlar qalbida qoldi. Men o'zim ot chiqaman orqangdan, men o'n kiyaman orqangdan Instagram'da yozdingiz. Ko'p atmetka qilishdan shevamdan topishib oldim. Vodiycha shevada ko'p gapirdim. Kim bilmayman, bir ikkita savollarda bildirib qo'ygandirman balki. Muxlislar bittada topadi, baribir. Haqiqiy muxlislar. Muxlislar boringlarga shukr. Jon deb. Hozir ham chiqishga tayyorman. Salomat bo'linglar. O'g'irlangan niqob ko'rsatuv ijodkorlariga hamma-hammasiga omad tilayman. Salomat bo'linglar. Ko'rishguncha. Nazarimda bugun sigirni o'rnini bosadigan obraz paydo bo'ldi. Va u hech ham ikkilanmasdan aytadigan bo'lsak, Halima opamga biroz yoqmagan bundan oldingi obraz edi. Keyingi ko'rsatuvda yorib chiqadi degan niyatdamiz va biz so'nggi ishtirokchini taklif etmoqchimiz. Oppa, chaqaloq. Qarshi oling. Mashqini ot. Sigirni sutiga to'ygan chaqaloq. Vidolashyaptimi? Yana quchoqlayapti. Yig'lab keladi hozir. Ha, voy hozir yuragingiz. O'nagidam deb. Lekin bekor tegdinglar sigirimga. Teskari kiyyapti. Teskari kiyilganmi bu? Ha? Ey! Yo, sigir burab qo'ydimi buni kallasini? Bosh qatdim. Qanaqasi turdi? Juda jonimga tegdi shularchi. Ey, gapirma. O'g'iray uni. Boshini o'g'iray. Oy! Keldilar. Doim, ha. Bu ham mash aristokratni bolalari-da. Ne, men unaqa deb o'ylamayapman. Oldiroq. Assalomu alaykum. Pishmagan oshga o'xshaydi shu. Men sizlardan xafa bo'ldim. Nega? Men endi qornim och qoladi. Sigirimni chiqarib oldilar, endi qornim och qoladi. Abdurahmon, nima deysan endi? Mana. Yetyapti. Firma nomer va sigirni. Firma, butun bojli firma. Demak, sigirni chiqib ketganidan ikkita inson xafa ekan. Siz va Xafa emas, men xafa emas. Xursand bo'lyapti, xursand bo'lyapti, ketdi. Mamma? Papima? Papi. Papi. Papma? Kim bo'zi? Qo'shiqchiman dedi bu. Yosh bola bilib turibman. Shuncha yosh bolaning kiyimini kiyib chiqyapti-da bu. Boshqa variant savol yo'q-da, bilingmi? Ana biz Bahrom Nazarovning qo'shig'i eshitib ko'rdik. Bahrom Nazarov emas, umuman, mos emas. Savol ham yo'q-da. Prosta men xayolim janob Rasul chiqqaniga, hozir konsert berayotgan bolalar chiqqan bo'lishi mumkin degan narsaga olib boryapti-da.
Hop, xalqlar do'stligida konsert berganmisiz, bermaganmisiz? Yo'q, yosh balamanki, hali. Yo'q, men aytmoqchimanki, xalqlar do'stligida bir ro'g'i bo'lsa sahnaga chiqqan qo'shiq aytganmisiz? He, aytganman-da. Oho, sigirningiz nima chiqdilar, sigirni? Teatrda ishlaganmisan, yo'qmi? Teatrda. Yo'q. Toshkentda bo'lish shart emas, o'zi umuman viloyatlarda bo'lsa ham. Yo'q. Yo'q. Bu so'raganmizami? Sirk oy kollejdami, madaniyat institutida o'qiganmisan? Yo'q, yo'nalishim boshqa. Voy. Yo'nalish boshqa? Ne unaq ketib qoldi xos. Yiqilib tushdingizmi? Boshingiz bilan. Qo'shiq eshitdingiz, xo'p, qo'shiq eshitdingiz. Qo'shiq eshitamiz. Chaqaloqdan tarona qani ketdik. Chaqaloq va yangi yulduzlar jamoasi. Tashakkur istaymiz. Yaxshi, Michael. Valentin bobom, Halim Abdurahmon sanda bobom. Halim bobom sizda? Ha, ishim ham yo'q shu chaqaloq bilan, to'g'ri. Sizlarga savol. Kimni deb o'ylaysizlar shu ishtirokchini? Variantlar bormi? Variant. Yo'q, qiynalib qoldik, to'g'risi. Variant kelmayapti. Yo'q, yorqin chiqar ekan. Har doim tomoshabinlardan yorqin degan javob olamiz. Azgina o'xshataylik, maydalarni zo'r aytyapti. Birinchi chiqqanda Tojiboy Shukurov o'g'illari bor. Izzat. Izzatli Shukurov deb o'yladim-da. Boshida endi tashqi ko'rinishidan, keyin qo'shiq u bolalik boshqacha aytadi-da. Undan ketdi. Men shunaqa ketdiki, Saru bola keldi menga, Jahon. Maskadan shunaqa narsa kelyapti o'zi. O'sha bolalarga tortib ketyapti. Aristokrat bolalarga, lekin ular emas. Chunki Halim bilan Jahon bilaman. Jahon o'tgan safar ko'rsatuv bizni chiqqan bu ishtirok chiqqanda Jahon Toshkentda emas edi. Men gaplashgandim. Uchib ketdi u. Jahon kirmasligi amin bo'ldim. Variant kelmayapti menga, bilmayman. Qosillar keyin ko'rsatib gaplashamiz. Bu boshidachi spokoyno o'tirdi-da, kam gapirib. Endi va sekin shu stilda. Sigir sog'inib vidolashdi, o'shandan keyin nastroy. Bo'ldi, aylanib kering, keyin ko'rsatib gaplashamiz. Qiziq emas. Bolajonim, boring. Opaga faqat sigir qiziq. Rahmat, olqishlab qo'yamiz. Ay, tobay, bechara sigir. Mana senga olam olam pul. Xapa bo'ldim lek sigirga tegganinglar. Nega? Mana kerak edi. Bir. Olib turamindan past turib tursin. Ikki. Xarib. Alistair Wally. Uch. Rahmat. Bozoram. Keyingi shanbada ko'rishguncha. Dahshat bo'ladi. Xayrlasha qoling. Omon bo'ling.